هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure El-An'am tefsiri 80. ayetin başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlağa İbn Kathir rahimullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Sure El-An'am tefsirinin 80. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. 80. ayetten başlayıp okuyayım. Ba'da euzu billahi mineşşeytanirracim. İbrahim'nin kavmi onun bilen münazirleşti. İbrahim aytdi ki, meni Allah hidayet kılgan tursa, men bilen Allah'ın mevcutluğu ve birlik toğruluk münazirleşemsizler. Men bilen Allah'ın mevcutluğu ve birlik toğruluk münazirleşemsizler. Men sizlerning Allah Rabbimning men sizlerning Allah'a şirik keltirgen butlaringlardan korkmayman. Fakat Rabbimningla xolagan narsasi bo'ladi. Rabbimning bilimi hamma narsani o'z ichiga olgan. Ma'budlaringlarning mana hech bir ziyon yetkazolmaydiganligini o'ylamamsizlar? Allah'ның şiriki bo'lish haqida Allah sizlarga hech qanday dalil tushirmagan butlarni Allohga shirik keltirishdan qo'rqmayapsizlar. Qo'rqmayapsanglar, sizlarning shirik keltirgan butlaringlardan men qandaqmi qo'rqatdim? Agar sizlar bilsanglar, aytinglarchu, biz bu ikki guruh odamdan zodi qaysimiz eng qo'rqmaslikqa tegishlik? Azobdan amin bo'lish, iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir. Ular hidoyat topquchilardir. Öz qavmiga raddiya berish uchun Ibrohimga bergan dalillarimiz ana shudir. Xohlagan kishimizni bir qancha daraja ko'taramiz. Rabbim haqiqatan hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilguchidir. İbrahim aleyhisselam Allah Teala'nı bir deb bilish aqidasida to'xtalganda qavmining onun bilan jidallashib o'zlarining xato bo'lgan so'zlar orqali İbrahim aleyhisselamning ular qilgan so'zdan xabar berib, Allah Teala mundaq deydi: meni Allah hidayet qilgan tursa, men bilan Allah'ның mevcutluğu ve birlik toğruluk münazirleşemsizler. Yani sizler men bilen özüden başka hiç qandaq ilah bolmagan Allah toğruluk jidalleşemsizler. O bana hakikatini görsetdi. Meni şununla başladı. Men Allah toğrusida ochiq pakit üstüdedir men. Undaq bolgan iken men sizlerning sapsatanglar ve hata karşınlığı kandak mı ergişey? Men sizlerning Allah'a şirik keltirgen butlarınlardan korkmayman. Fakat Rabbimningla xolagan narsasi bo'ladi. Yani sizlerning karşınlarının hata ekanligini ispatlaydigan bir pakit shuki, sizler ilah deb cho'qinayotgan bu butlarning hech qanday bir narsaga ta'sir yetkazolmasligidir. Men şuna bu ilahinglardan qo'rqib qolmayman. Agar u ilahinglarning qo'lidan birer suiqasd qilish kelsa, manga hammanglar uning bilan suiqasd qilaveringlar. Manga muhlatni bermanglar. Belki suiqasd qilishni tiziltinglar. Haqiqatda faqat Alloh taololar foyda ziyon yetkazoladi. Rabbimning bilimi hamma narsani o'z ichiga olgan. Ya'ni
Allah Taala'nın bilimi hamma narsani o'z ichiga olguchidir. Allah Taala'nın bilimidan hech qanday narsa yoshirin bo'lmaydi. Ma'budlaringlarning menga hech bir ziyon yetkazolmaydiganligini o'ylamamsizlar? Ya'ni men sizlarga bayon qilib bergan haqiqatni o'ylamamsizlar? Sizlar mushu ilohlarning yolg'on ekanligidan ibrat elib, uningga ibodat qilishdan yonmamsizlar? İbrahim alayhisalomning qilgan bu munozirasi Allah Taala'nın payg'ambari Hud alayhissalomning qavmi Ad bilan elib borgan munozirasiga o'xshashdir. Allah Taala ularning munozirasini bayon qilib mundaq deydi. Ular aytdi: "Ey Hud, sen bizga o'zingning rostchiligini ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilahlarimizni tashlab etmaymiz ve senin payg'ambarligingga ishonmaymiz. Biz faqat seni ba'zi ilahlarimiz saron qilib qo'yibdi. Biz faqat seni ba'zi ilahlarimiz saron qilib qo'yibdi deymiz." Hud aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlardan ado judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglarki, shubhisizki mening Rabbim ve sizlarning Rabbinglar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birmi maxluq yo'qdir. Rabbim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishimga qilchi zulm qilmaydi. Allohning sheriki bo'lish haqida Allah sizlarga hech qanday dalil tushirmagan butlarni Allohga shirik keltirishdan qo'rqmayotsanlar, sizlarning shirik keltirgan butlaringlardan men qandoqmi qo'rqatdim? Allah Taala o'zining biror shirki borligi haqida hech qanday bir pok tushirmaganligi to'g'risida mundaq dedi. Ularning Allah ruxsat qilmagan narsalarni din qilib bekitgan ma'budlari to'g'risida ularning Allah ruxsat qilmagan narsalarni din qilib bekitgan ma'budlari bormi? Bu butlar faqat sizlar va oti bovanglar otib olgan quruq nomlardan iborat. Allah buni isbotlaydigan hech bir dalil pok tushirgani yo'q. Agar sizlar bilsanglar, aytinglarchi, biz bu ikki guruh odamdan zodi qaysimiz eng qo'rqmaslikka tegishlik? Ya'ni ikki guruhning qaysi haq ustida qo'lidan foyda ziyon keladigan zotga ibodat qilganlarmi yoki foyda ziyon keltirolmaydigan ilohligiga hech qanday dalil pokiti bo'lmagan narsalarga ibodat qilganlarmi? U ikki guruhning qaysi qiyomat kuni Alloh taolaning azobidan saqlanib qolishga haqliq bo'ladi? Azobdan amin bo'lish iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir. Ular hidoyat topquchilardir. Ya'ni ibodatni shirki yo'q bir Alloh taologa qilgan va Alloh taologa hech narsani shirik keltirmagan ashu kishilar qiyomat kuni Alloh taolaning azobidan saqlanib qolguchilardir. Dunyo va oxiratda haqiqatga boshlang'uchilardir. Shirkning eng cho'ng zulm ekanligi to'g'risida Imom Buxoriy Abdullah radiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning azobdan amin bo'lish iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir degan oyat tushganda sahobalar qaysi birimiz o'zimizga zulm qilmaymiz deydi. Shuning bilan Alloh taolo tövendeki oyatni nozil qildi. Shirk keltirish haqiqatan zo'r gunohdir. İmam Ahmed Abdullah radiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning azobdan amin bo'lish iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir degan oyat tushganda bu sahobalarga ig'ir tuyulib, ular: "Ey Allohning payg'ambari, qaysi birimiz o'zimizga zulm qilmaymiz?" dedi. Payg'ambar alayhisalom:
Bu oyatning ma'nosi sizlar tushungandek emas. Sizlar tushungandek emas. Sizlar Alloh taolaning yaxshi bandasining ey o'g'ilchiqim, Allohga shirik keltirmagan, shirik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir degan bu so'zni anglamadinglarmi? U bo'lsa-mu faqat Alloh taolaga shirik keltirishdir dedi. Mujahid va boshqalar Alloh taolaning İbrahim alayhisalomga bergan dalillaridan Allohning shiriki bo'lish haqida Allah sizlarga hech qanday dalil tushirmagan butlarni Alloh shirik keltirishdan qo'rqmayotsanlar, sizlarning shirik keltirgan butlaringlardan men qandoqmi qo'rqatdim? Agar sizlar bilsanglar, aytinglarchu, biz bu ikki guruh odamdan zodi qaysimiz eng qo'rqmaslikka tegishlik degan oyatida kelgan İbrahim alayhisalomning dalili ko'z tutildi dedi. Alloh taolo İbrahim alayhisalomni rostchilga chiqarib, uning Alloh taolaning azobidan saqlanib qoladigan hidoyat va to'g'ri yo'l ustidagi kishilardan ekanligiga hukm qilib mundaq dedi. Azobdan amin bo'lish, iymon etgan, iymonga mushriklikni aralashtirmagan odamlarga mansubdir. Ular hidoyat topquchilardir. O'z qavmiga raddiya berish uchun İbrahimga bergan dalilimiz ana shudir. Xohlagan kishimizni bir qancha daraja ko'taramiz. Rabbing haqiqatan hikmat bilan ish qilguchidir. Hammani bilguchidir. Ya'ni Rabbing o'zining so'zi va ish harakatlarida hikmatlikdir. Hidoyatga mangadigan kishini va barliq dalil isbotlar turg'izilsa-mu izib ketadigan kishini bilguchidir. Alloh taolo izib ketadigan kishilarga dalil isbotlarning foyda bermaydiganligi haqida mundaq dedi. Shubhisizki Rabbingning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga bütün mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdami, qattiq azobni ko'rmagicha iymon etmaydi. Rabbing haqiqatan hikmat bilan ish qilguchidir, hammani bilguchidir. Biz İbrahimga İshaqni, Yaqubni ata qildik. Ularning har birini hidoyat qildik. İbrahimdan ilgari Nuhni hidoyat qildik. İbrahimning avlodidan Davud, Sulaymon, Ayyub, Yusuf, Musa, Harunlarni hidoyat qildik. Yaxshi ish qilguvchilarni mushundaq mukofotlaymiz. Zakariya, Yahya, Isa va İlyaslarni hidoyat qildik. Ularning hammasi yaxshilardandir. İsmail, İlyasa, Yunus va Lutni hidoyat qildik. Ular o'z zamonidagi tamomiy jahon ahlidan ustun qildik. Ularni o'z zamonidagi tamomiy jahon ahlidan ustun qildik. Ularning ota-bobollaridan, avlodlaridan, qarindoshlaridan ba'zilarini hidoyat qildik. Ularni tanladik. Ularni to'g'ri yo'lga yetakladik. Allah'ın to'g'ri yo'li ana shudir. Allah bandalaridan xohlagan kishilarni shu yo'lga boshlaydi. Agar ular, ya'ni shu payg'ambarlar shirk keltirsa edi, ularning qilgan yaxshi amallari albatta bekor bo'lib ketadi. Ularga kitobni, hikmatni va payg'ambarlikni ato qildik. Agar bu mushriklar ularni, ya'ni kitob, hikmat va payg'ambarlikni inkor qilsa, ularni inkor qilmaydigan boshqa bir qavmga topshiramiz. Ana shular, ya'ni mazkur payg'ambarlar Alloh hidoyat qilgan kishilardir. Ularning yo'liga ergashgin. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qavminga aytqinki, Qur'onni tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Qur'on faqat bütün jahon ahli uchun va'z nasihatdir. İbrahim alayhissalom yashangan chaqda uningga Ishaq va Yaqub alayhissalomlarning berilganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda İbrahim alayhissalom qirib qolganda va uning ayoli Sara balliq bo'lishdan umid uzgan bir vaqtda uningga Ishaq alayhissalomni berganligini bayon qildi. Farishtalar Lut alayhissalomning qavmi tarafga ketayotgach,
yo'l ustida İbrahim alayhissalomning qishig'i kelib, ayol ikkilisiga Ishoqdan iborat bir farzand berildiganligi bilan xo'sh bishorat berdi. Buningdan Sara hayron qilib, "Voyey, men bir mo'may tursam, erim bir buvay tursa, tug'amdiman. Bu haqiqatan qiziq ish-ku" dedi. Ular Allohning amridan, ya'ni qudratidan ajablanamsan. Allohning rahmati va barakatlari sizlarning oilanglarga, ya'ni İbrahimning oilasidagilarga nozil bo'lsin. Alloh haqiqatan madhiyalashga loyiqdir, ulug'lashga loyiqdir dedi. U ikkisi Ishoqning tug'iladiganligi ham uning payg'ambar qilinadiganligi va Ishoqdan nasl qoldiriladiganligi bilan xo'sh bishorat berib mundoq dedi. U ikkisiga Ishoqning tug'iladiganligi ham uning payg'ambar qilinadiganligi va Ishoqdan nasl qoldiriladiganligi bilan xo'sh xabar berib, xo'sh bishorat berib mundoq dedi. Onunğa biz payg'ambar bo'ladigan va yaxshilardan bo'ladigan Ishoq bilan xo'sh xabar berdik. Bu eng cho'ng xo'sh xabar va katta ne'matdir. Alloh taolo beriladigan bu baladan nasl qoladiganligi to'g'risida mundoq dedi. Uning ayoli, ya'ni Sara bir tarafda turib, Lut qavmining halok bo'ladiganligidan xo'shallanib kuldi. Biz uningga, ya'ni Saraga, Ishoq atliq balası bo'ladiganligi bilan va Ishoqdan keyin keladigan Yaqub atliq navrisi bo'ladiganligi bilan xo'sh xabar berdi. Ya'ni sizlar hayot vaqtinglarda sizlardan tug'iladigan bu balaning balasi dunyoga keladi. Xuddi sizlar bu balanglarning tug'iladiganligiga xo'sh bo'lgandek, uning dunyoga kelgan balasi uchunmi shodlanasizlar. Chunki balasining balasi bilan shodlanish o'zidan nasl qoldirilganligi uchun bo'ladigan shodlanishdir. Yashinib qolgan buvay mo'maydan tug'ilgan Ishoqning men ojiz tug'ilganligim uchun naslim qolmasmikin deb ansirab qolmasligi uchun uningga kelgusida Yaqub ismli farzandning berildiganligidan xo'sh xabar berildi. Bu bo'lsa İbrahim alayhissalom o'zining kafir qavmidan yuz o'rib, ularni va o'z yurtini tashlab Alloh taologa ibodat qilish uchun boshqa yurtga hijrat qilganligi uchun berilgan mukofotdir. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning o'z qavmidan va urug' tuqqanlaridan ayrilib chiqqanligi uchun ularning o'rniga uningga shodlik beg'ishlanishi uchun öz nesilden özünün dinida bo'ladigan yaxshi avlodlarni ato qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. U ulardan va ularning Allohni qo'yib cho'qinayotgan narsalardan yiroqlashdi. Uningga biz Ishoq bilan Yaqubni ato qildik. U ikkisining har birisini payg'ambar qildik. Biz İbrahimga Ishoqni, Yaqubni ato qildik. Ularning har birini hidoyat qildik. İbrahimdan ilgari Nuhni hidoyat qildik. Ya'ni Nuhni hidoyat qilganimizdek İbrahimni mu hidoyat qildik. Uningga yaxshi avlodlarni ato qildik. Nuh va İbrahim alayhissalomga berilgan imtiyozlar to'g'risida. Bu ikki payg'ambarning har ikkisiga cho'ng imtiyozlar berilgandir. Nuh alayhissalomga berilgan imtiyoz bo'lsa, Alloh taolo Nuh alayhissalomga iymon etib kemiga bildi chiqqan kishilardan boshqa yer yuzidagi barliq kishilarni suvga cho'ktirib, halok qilib o'tib, uning bola chaqallarini saqlab qoldi. Shuning bilan yer yuzidagi barliq insonlar uning avlodidan ko'paydi. İbrahim alayhissalomga berilgan imtiyoz bo'lsa, İbrahim alayhissalomdan keyin avatilgan barliq payg'ambarlarning hammasi faqatla uning avlodidan avatildi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi. Biz haqiqatan Nuhni, İbrahimni payg'ambar qilib avatdik. Payg'ambarlikni va kitobni ularning avlodiga ato qildik. Allohning ne'matiga erishgan ana shu payg'ambarlar Odam alayhissalomning nasllaridir.
Biz Nuh bilan billa kemiga salganlarning neslidandir. İbrahimning neslidandir. İsrail yani Yaqub alayhissalomning neslidandir. Biz iymonga hidoyat qilgan, payg'ambarlikka tanlaganlardandir. Ularga marhamatlik Allohning oyatlari tilovat qilingan chaqda sajda qilgan va yig'lagan holda zaminga yiqiladi. İbrahimning avlodidan Davud, Süleyman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harunlarni hidoyat qildik degan oyatda u degan bir kishilik almash bo'lib, oyatning aslidagi ma'nosi uning avlodidan deganlik bo'ldi. Ba'zi olimlar bu yerdagi u degan almashdan Nuh alayhissalom ko'z tutilgan deydi. Bundaq bo'ladiganligi oyatning mazmunidan chiqib turdi. Undaqda oyatning ma'nosi Nuh alayhissalomning avlodidan hidoyat qildik deganlik bo'ladi. Agar bu oyatning ma'nosi mushundaq bo'lganda, ma'nida hech qanday bir zidlik bo'lmaydi. Bu ma'nini Ibn Jarir mu to'g'ri deb qaradi. U degan almash İbrahim alayhissalomni ko'rsatdi degan ko'z qarashim bor. Chunki bu oyat boshdan oxiri İbrahim alayhissalom haqida to'xtalgandir. Shunga almashning İbrahim alayhissalomni ko'rsatishi to'g'riroqdir. Bundaq bo'lganda oyatning ma'nosi İbrahimning avlodidan Davud, Süleyman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harunlarni hidoyat qildik degan bo'ladi. Lekin bu oyatning ma'nosi mushundaq deb muqimlashtirganda buningdan bir zidlik kelib chiqadi. U zidlik Lut alayhissalomning İbrahim alayhissalomning avlodidan bo'lmasa-mu, avlodi qatorida sanalib qolishidir. Chunki Lut alayhissalom İbrahim alayhissalomning qarindishi bo'lgan Maranning o'g'lidir. Gerçi Lut alayhissalom İbrahim alayhissalomning avlodidan bo'lmasa-mu, az sonliqi ko'p sonliqqa bo'ysundirish usuli bo'yicha Lut alayhissalom İbrahim alayhissalomning avlodiga qo'shib etilgan. Masalani bu usul bo'yicha bir taraf qilganda yuqoridagi zidlikmi tugaydi. Az sonliqni ko'p sonliqqa bo'ysundirilib bayon qilish usulini tövendagi oyatlardan ko'rilishga bo'ladi. Yaqub jon uzayotgan vaqtida sizlar yenida bormidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan "Men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilasizlar?" deb so'radi. Ular "Sening ilohing va ota-bovlaring İbrahim, İsmail, İshaqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilguvchimiz" dedi. Bu oyatda İsmail alayhissalomni Yaqub alayhissalomni ota-bovlari qatoridan sanadi. Əmniyyətdə İsmail aleyhisselam Yaqub aleyhisselamның tağısıdır. Bu mu yuqorqi qoidadandır. Pəriştilərinin biri mu ayrılıb qalmay həmmisi Adəm aleyhisselamı səcdə qildi. Faqat iblislar səcdə qilishdən baş tortdi. Mana bu ayet mu iblis gerçi pəriştilərinin qatarından bo'lmasa mu yuqorqi qoida bo'yicha pəriştilər bilan billa Adəm aleyhisselamı səcdə qilishga buyurildi. Və secde kılganlığı üçün ve secde kılmaganlığı üçün ayıplendi. O aslida cinlardan bulup otның uçqundan yaratılgan idi. Pəriştilər bolsa nurdan yaratılgan idi. İsa aleyhisselamni İbrahim aleyhisselamның yoki yana bir qarash bo'yicha Nuh aleyhisselamның avlodidan sanashda birer kişinin ballarının ichiga o kişinin qizining ballarının qizining ballarının kirdiganligiga pakit bordir. Chunki İsa aleyhisselam İbrahim aleyhisselamning ballar qatoriga onasi orqali tava qilindi. Chunki İsa aleyhisselamning dadisi yo'qdir. İbn Abu Hatem Abu Harb İbn Abu Aswadning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Hajjaj Yahya ibn Ya'marni chaqirib uningga "Sening manga Hasan Husaynni Payg'ambar alayhissalomning ballardan deb qaraganliging va shundoq bo'ladiganligini Qur'onda ko'rganliging haqida xabar yetdi.
men Qur'oni Karimni boshdan oxir o'qidim, lekin undaq bo'ladiganligini hech ko'rmadim deydi. Yahya ibn Ma'mar sen Qur'onda Alloh taolaning Ibrohimning avlodidan Davud, Sulaymon, Ayyub, Yusuf, Musa, Harunlarni hidoyat qildik degan oyatini o'qimadingmi? O'qiganmiding dedi. Hajjaj ha dedi. Yahya ibn Ya'mar İsa aleyhisselamның dadısı bo'lmasimi, u İbrahim aleyhisselamның ballarının qatoridan sanalmadimi? dedi. Hajjaj to'g'ri aytding dedi. Şuna bir kishi bir narsani, bu narsa mening avlodimga qolsin deb vasiyat qilsa yoki u narsa orqali qo'lga kelgan foydalar mening avlodimga bo'lsin yoki bu narsalarni avlodimga beringlar degan bo'lsa, uning avlodlarining ichiga u kishining qizining ballarimi kirdi. Ammo u kishi yuqoridagi vasiyatlarda mening bola chaqallarimga beriladi degan bo'lsa, faqatla shu kishining ballariga va o'g'illarining ballariga berildi. Qizning ballariga berilmaydi. Ularning ota bo'g'illaridan, avlodlaridan, qarindoshlaridan ba'zilarini hidoyat qildik. Ya'ni Alloh taolo ularning ota bo'g'illarini, avlodlarini va qarindoshlarini tilga ilib, hidoyat va to'g'ri yo'lga boshlanish ularning hammasiga umum bo'lganligini bayon qildi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: ularni tanladik, ularni to'g'ri yo'lga yetakladik. Shirk keltirishning barliq mahluqotlarning, hatto payg'ambarlarning amallarini bekor qilib o'tadiganligi to'g'risida. Allah'ın to'g'ri yo'li ana shudir. Allah bendilerden xalagan kişilerini şu yo'lga boshlaydi. Ya'ni ular şu to'g'ri yo'lga faqat Alloh taolaning ularga utuqliq, hidoyat ato qilish bilanla erishidi. Agar ular, ya'ni şu payg'ambarlar shirk keltirsa edi, ularning qilgan yaxshi amallari albatta bekor bo'lib ketadi. Bu ayet şirk keltirishning cho'ng jinoyat, qattiq gunoh va ig'ir qilmish ekanligini ko'rsatib berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sana va sendan ilgiriki payg'ambarlarga agar sen Allohga shirk keltirsang, sening amaling albatta bekor bo'lib ketadi. Sen albatta ziyon tortqichilardan bo'lib qolasan. Payg'ambar alayhisalomga qo'yilgan shart bo'lib, bu şart neticenin vücudga chiqishini, ya'ni payg'ambar alayhisalomning shirk keltirishini talab qilmaydi. Tövendeki oyatlardami shartning natijasini vücudga chiqarishni talab qilmaydiganligini ko'rib olishga bo'ladi. Agar mehribon Allohning balasi bo'ladigan bo'lsa, men u balaga ibodat qilguvchilarning avvali bo'ladim degan. Agar biz pishqi qilmoqchi bo'lsak, qishimizdagi narsalar bilan qilatdik. Agar shuni iroda qilgan bo'lsak, lekin bu ulug' zotimizga muhal bo'lganlikdan undaq qilishni iroda qilmadik. Agar Alloh bola tutishni xolasa edi, albatta mahluqot ichidan xolaganni ixtiyor qiladi. Alloh bola tutishdan pokdir. U g'olib bir Allohdir. Ularga kitobni, hikmatni va payg'ambarlikni ato qildik. Ya'ni bandalarga ular orqali rahmat va mehribonlik qilishimiz uchun ularga mush narsalarni ne'mat qilib berdik. Agar bu mushriklar ularni, ya'ni kitob, hikmat va payg'ambarlikni inkor qilsa, ularni inkor qilmaydigan boshqa bir qavmga topshiramiz. Ya'ni Quraysh va ulardan boshqa, mayli arab yoki arabdan boshqa millatlar bo'lsin, yoki kitob berilgan va kitob berilmaganlar bo'lsin, shu ne'matlarni inkor qilsa, u ne'matlarni boshqa bir qavmga, ya'ni u ne'matlar ichidan
o ne'matlarning ichidan kichikkinami bir narsani inkor qilmaydigan, rad qilmaydigan yoki o ne'matlarning hammasiga iymon etadigan muhojir, ansori va ularning qiyomat kunigacha bo'lgan ergashuvchilarga beramiz. Alloh taolo o'zining rahmati, fazilati va mehribonligi bilan bizni shularning qatoridan qilgay. Ondan Allah Teala bendisi ve Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ı mındak dedi. En şula yani mezkur peygamberler bulanın içige ulanın atılları, qeyrindaşları ve evlatlarımı kirdi. Allah hidayet kılgan kişilerdir. Yani fakat ulala hidayetke erişken kişilerdir. Ulanın yoluğa ergeşken yani ulağa ergeşkin. Ulanın yoluğa ergeşkin. Bu buyruk qaramoqqa Peygamber Aleyhisselam'a kılıngan buyruk bozdu bunun içige onun ümmeti kirdi. İmam Bukhari mundaq rivayet kıldı. Mücahid İbn Abbas radıyallahu anhumadan Sure Sad'da secde ayeti bamu deb so'raydi. İbn Abbas ha bar deb biz İbrahimga İshaqni Yaqubni ata qildik. Ularning yo'liga ergashgan degan oyatlarni o'qib Davud aleyhisselam'ı Muhammed aleyhisselam ergişishga buyurilgan peygamberlerinin qatoridandir dedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, qavminga aytqin ki, Qur'onni tabliğ qilganligimga sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Yani mening sizlarga bu Qur'onni yetkazganligim uchun sizlardan hech qanday haq talab qilmayman. Qur'on faqat bütün jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Yani Cahan ehli şu Kur'an'dan vaz nasihat ilip azgınlıktan hidayetke, gumrahlıktan doğru yolga ve küfürlükten imanğa çıkarılıdı. Elhamdülillah. Allah şükürler olsun. Yukarıda Sure El-An'am'ın tefsirinden 90. ayet kışı anladınlar. Ahirini keyin qitimli o'qishimizda davomlashtiramiz inşallah. Sallallahu ala Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.